Yuvib, kafanlab, tayyor qilib aeroportga olib chiqib qo'ydik. Dunyoga sarmast bo'lma. Men falonchiman deya kekkayma. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar kun kelib noming bilan chaqirishmaydi. Jasad, marhum, tobut, mayyit deyishadi. Magar sog'lom qalbgina senga asqotadi. Manmanlikdan, kibrdan sog'lom bo'lgan qalb. Vafot etishing bilan dastlab noming unutiladi. G'assol kelib jasad qayerda deydi. Mansabingni ham, nasabingni ham, hatto nomingni ham so'ramaydi. Janozangni o'qishdan oldin imom marhumning yoshi nechida edi deydi. Mansabingni ham, nasabingni ham, hatto nomingni ham zikr qilmaydi. Keyin tobutni ko'taringlar deydi. Bunda ham na mansab, na nasab va na noming esa tobut bo'ladi balki isming. Mayitni qabrga qo'yinglar deyishadi so'ngida. Nomingni eslashmaydi. Mayit sening noming uyingda. Biz rozimiz xizmatimizga, sizlar ham rozi bo'linglar. Bugun chiqib ketmasdi, shanba kuni chiqib ketardi, lekin bular aytayapti, avazbek sen shoshiltirgan uchun qilib berdi deyapti. Alloh hidoyat qilsin, shu insonlar duo qilib qo'yinglar.